Poyiga ohista gulchambar sochib, qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman. Hayotida yangi sahifa ochib, onamni eng baxtli ayol qilaman. Quvonch elchilari Oğlanlarga yer sapisi olgunca yig'ilishim o'tyapti. Bundan mana shu o'qishlardan bir borada erishgan yutuqlari, qo'lga kiritgan sertifikatlar, qaysi o'quvchilarimiz davomli tayyorlab o'shalar bo'yicha chiroyli tarzda ota-onalarga ma'lumot berib o'tilyapti. Hozirgacha bo'lgan davrda 5 nafari allaqachon muddat davomida talabalar vaqtiga muyassar bo'lishgan va qolgan o'quvchilarimiz ham kerakli sertifikatlarga imtihon topshirib, hozir natijalarni tushish arafasida. Umid qilamizki, mana shunday yutuqlarimiz yana ham ko'payadi va albatta barcha o'quvchilarimiz 100% talabalik vaqtiga muyassar bo'lishadi. Quyosh ko'ziga qayg'udan to'lmasidan yosh. Hayotda men uchun eng yaqin sirdosh. Onamni eng baxtli ayol qilaman. Orzular ro'yobi. Qandagi jonim bir uzilmas rishtam. Siz borki ham onam. Bugun bahor kelsin sizga yo'ldadim. Menchi nima qildim? Bir qobil bo'lib ajinli izlarga qo'ydim yo'l. Man haliman. Onamni eng baxtli ayol qilaman. Xudo xohlasa haliman. Onamni eng baxtli ayol qilaman. Man haliman. Onamni eng baxtli ayol qilaman. Xudo xohlasa haliman. Onamni eng baxtli ayol qilaman. Qo'limizdagi eng buyuk ne'matimiz siz. Siz har bir yutuqimiz ortida turgan, bizning har bir yutuqimiz ortida sizning duolaringiz turibdi. Goho sizning borligingiz unutdim, yo'llarimga zorligingiz unutdim. Umidlari kesilgan bu dunyoda yolg'iz umidvorligingiz unutdim. Umidlari kesilgan bu dunyoda yolg'iz umidvorligingiz unutdim. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon.